Yani keçkurun körgen narsası on günde sadır buladıyan buladı. Buna kadar düşünün, tafsir hiçliğinin haceti yok. Keçe körgeniz düşünüzde bugün şundek sadır bulduruptur. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. İnşallah bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Zamzam Market o'zini 10 kunlik aksiyasini e'lon qiladi. Kabatulloh marketidagi hadiyamizni xarid qilishni xohlaysizmi? Bu marketimiz 2 qavatdan iborat bo'lib, Allohning kalomi bo'lgan Qur'on kitob, tasbih hamda Zamzam suvlari mavjud. Pastki qismida yumshoqqina joynamasi bor. Kabatulloh marketidagi hadiyamizni arzonlashtirilgan narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Buyurtma bergan hadiyalaringizni ajoyib o'ramlarda o'z manzilingizga yetkazib beramiz. Buyurtma berish uchun quyidagi nomerlarga WhatsApp va Telegram orqali buyurtma berishingiz mumkin. Ba'zida Alloh taolo bandasini ikrom qilib, solih tushlarni berib qo'yadi. Ya'ni kechqurun ko'rgan narsasi o'ngida sodir bo'ladigan bo'ladi. Bunaqa tushni tafsir qilishning hojati yo'q. Kecha ko'rganingiz tushingizda bugun shunday sodir bo'lib turibdi. Agar Alloh taolo bir bandaga bir narsani bildirmoqchi bo'lsa, ikrom qilib tushida bildirib qo'yadi. Yoki biror bir narsadan ogohlantirmoqchi bo'lsa, ikrom qilib tushida bir bu narsani alomatini berib qo'yadi. Demek Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, unga solih tushlarni beradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar, Ato ibn Yasordan Ar-ru'ya solihatu yaraha ar-rajulu solihu aw tura lahu juz'un min sittatin va 40 juz'an minan nubuwati. Hozir nubuvatdan, payg'ambarlikdan hech narsa qolmagan. Ammo rost tushlar, ar-ru'ya soliha bor. Rasululloh aytadilar, solih kishi ko'radigan yoki unga ko'rsatiladigan rost tush nubuvatning 46 dan bir qismidir. Tush ba'zida birodarlar bashorat bo'ladi, xursandchilik olib keladigan. Tush ba'zida ogohlantirishlik bo'ladi, bir musibatda kelishigidan avval. Payg'ambarimiz ko'rgan tushlarini aytib berardi Hadicha onamizga. Hadicha onamiz payg'ambarimizning ko'ngliga taskin berardi. Bu ar-ru'ya soliha muddati 6 oy davom etdi. Vahiy kelishligidan avvalgi 6 oyda payg'ambarimiz nima tush ko'rsa, kunduzi shunday sodir bo'lar edi. Endi ayol kishi mana shu tushingizni ham yaxshilik bilan ta'bir qilib bersa yaxshida. Yaxshi tush ko'rsanglar, solih odamlarga aytinglar deyiladi. Yomon tush ko'rsanglar, hech kimga aytmanglar. Nima qilib qo'yinglar? Tushingizni suvga aytdi deyapti. Chop tomonidagi shu marta tupurib qo'yinglar. Mana rivoyatlarda keltiriladi, kunlarning birida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tush ko'rdilar. Tushida uyini shiftidan bitta yog'och olindida, ana shu ochilib qolgan joydan kumushdan bo'lgan narvon tushirildi. So'ngra ikki kishi uyiga ana shu narvondan tushdi. Nabi sallallohu alayhi vasallam tushida baqirib, ovoz chiqarib yordam so'ramoqchi bo'ldi, ammo tili ishlamadi. Ana shu tushgan ikkita odamdan bittasi payg'ambarimizning yonboshiga, bittasi yoniga kelib o'tirdi. Ulardan biri yonboshiga kelib o'tirgani qo'lini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ichiga kirgizib, ikkita tomirini uzdi. Keyin yana ham kirgizib qo'lini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qalbini, yuragini chiqardi. Rasululloh uni qo'lini sovuqligini his qildi. Payg'ambar alayhisalomning yuragini chiqarib, qalbini chiqarib, o'zini kaftiga qo'yib, "Ha, bu solih kishining qalbi" dedi. Qalbni tozaladi, yuvdi, so'ngra qalbni o'z joyiga kiritib, ikki tomirni qaytarib o'rnashtirib qo'ydi. So'ngra u ikkisi yuqoriga ko'tarildi, narvon ham ko'tarildi, shift o'zini holiga keldi. Bu payg'ambar alayhisalomning ko'rgan tushi. Alloh taologa inson qanchalik qattiq bog'lanar ekan, qalbi shunchalik poklanadi. Alloh taolo payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomga alohida bir inoyat ko'rsatdi. Chunki Qur'onda Alloh taolo vostona tukali nafsi dedi. Ana Musa alayhisalomga, umuman payg'ambarlarga va men seni o'zimga payg'ambarlik uchun tanladim dedi. Boshqa oyatda fa innaka bi'ayunina zotan siz shak shubhasiz bizning ko'z o'ngimizdadirsiz dedi. Ya'ni biz o'zimiz qarab turibmiz sizga degani. Alloh taoloning payg'ambarimizga bo'lgan xos inoyati bo'ldi. Bu rost tushlar ulamolar tomonidan irhosot deyiladi.
Ya'ni payg'ambarlik kelishiga, payg'ambarlikni, vahiyni qabul qilib olishligiga payg'ambarimiz uchun tayyorgarlik edi. Agar mu'min Allohga haqiqiy qalbi bilan bog'lansa, chin qalbi bilan qattiq bog'lansa, Alloh bu bandani qalbini poklaydi. Nimadan poklaydi? Qalbiy kasalliklardan. Gina, hasad, hirs, kibr. Inson nimaga bir odamga hasad qiladi? Nimaga odamlarda oldida kibr qiladi? Chunki bu odamni qalbi kasal bo'ladi. Agar insonning qalbi sog'lom bo'ladigan bo'lsa, bunday narsalar uni qalbida bo'lmaydi. Birodarlar, sarmoya degan so'z bor. Qo'lingizdagi dasmoya, sarmoya. Inson bolasiga berilgan eng katta sarmoya nima? Pokiza qalb. Bir insonning qalbi pokiza bo'lsa, zo'r sarmoyasi. Bu qalb bilan zo'r hayot kechirsa bo'ladi. Oxiratni diyorini sotib olsa bo'ladi bu sarmoya bilan. Astagfirullah. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Alloha biqalbin salim. U kunda deydi Alloh taolo. Qaysi kunda? Na mol va davlat va na bolachaqa foyda bermas. Magar nima foyda beradi? Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishilargagina mana shu toza dillari foyda beradi. Haqiqiy foyda ko'rish qiyomat kunida bo'ladi. Haqiqiy ziyon ko'rishlik qiyomat kunida bo'ladi. Qiyomat kunidagi haqiqiy foyda kimga tegar ekan? Pokiza qalb egasiga. Alloh taolo qalblarimizni poklasin. Uning uchun Alloh taologa qattiqroq bog'lanaylik birodarlar. Banda Allohga iqbol qilar ekan, Alloh azza va jalla uni qalbini poklaydi. Payg'ambarimizga mana shu poklanishlik, poklashlik mujassad, moddiy ko'rinishda sodir bo'ldi. Mana rivoyatlarda bor eshitgansizlar, Rasululloh 4 yashar paytida Banu Sa'd qabilasida yurgan davrida ikkita farishta kelib, ko'hragini yorib, ichidagi shaytonning urushi bo'lgan qora alaqani chiqarib tashlashgan edi. Innama yuridullohu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayti va yutohhirakum tathira. Alloh taolo aytadi: "Ey payg'ambar xonadonining ahli, Alloh sizlardan gunohni ketkazishni va sizlarni butunlay poklashni istaydi xolos." Alloh taolo xohlaydi. Butun musulmonlarda oilasini poklanishligini xohlaydi. Bu o'rinda Hadisha roziyallohu anhuni payg'ambarimizga aytgan so'z eslashimiz kerak bo'ladi. Vahiy kelib, Rasulullohning qalbiga qattiq qo'rquv kirib qolgan paytda, xursand bo'ling. Vallohi Alloh sizga hargiz yomonlik yetkazmaydi, chunki siz falon sifatlar egasisiz deb aytdi. Demak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ko'rsatilgan rost tushlar jamoatlarni, hayvonotlarni ovozlarini eshitishligi, ularni salom berishligi Rasulullohga vahiy kelishligi uchun ko'rsatilgan nima edi? Tayyorgarlik edi. Ko'krak yorilish ham mana shu tayyorgarliklarning bittasi edi. Har bitta inson bolasining qalbida qora aloqa bor. Shaytonning ulushi deyiladi. Odam bolasi borki, qalbida shaytonga joy bor. Qon tomirlarida yuradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qalbidagi mana shu aloqa olib tashlandi, shaytonning ulushi qolmadi payg'ambarimizda. Endi kimdir aytsa, unda men ham borib yuragim yordirib o'sha aloqani chiqarib yuborsam, menda ham shaytonning ulushi qolmaydimi desa, bu noto'g'ri gap bo'ladi. Bu faqat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uchun xos bo'lgan ish edi. Bu ham mana shu ko'hrani yorib tozalanishligi payg'ambarlikka bo'lgan nima edi? Tayyorgarlik edi. İsa aleyhisselam yaşlıkı da gapirgan birodarlar. Estaizu billah. Qala inni abudullahi ataniyel kitabe ve cealani nebiyya. Ve cealani mubarakan aynama kuntu ve avsani bis salati ve zekati ma duntu hayya. Şu payet çakalak İsa tılge kirib dedi. Men Allah'ın bandasıdır men. Uzat menge kitab, İncil ata etti. Ve meni paygamber kıldı. Yana meni qayerda bo'lsam xayr-u barakotli qildi va modomiki hayot ekanman namozni ado etishni va zakotni ato etishni amr qildi. Bu kichkina yo'rgaydagi chaqaloqni gapirishligi nima deyiladi? Nabiy bo'ladigan, payg'ambar bo'ladigan kishiga ertaroq berilgan bashorat deyiladi. Bu ham tayyorgarligidir. Iso alayhissalom Maryam ona ko'tarib olib kelganda Isoni
kavmi Maryam'ni malomat qiladi. Shunda bir marta gapirgan, keyin gapirmagan Iso alayhissalom. To ana shu nutq qiladigan yoshga yetgunicha. Demak, Iso alayhissalomni gapirishligi payg'ambar bo'ladigan odamga ertaroq berilgan bashorat edi. Rostushlar 6 oy davom etdi.